eritmalar 73 uchinchi test o'zbekcha şey to'plamda 71 birinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi vodorod sulfid mol miqdorda kislorod ishtirokida yondirilganda olingan gaz 200 yuz natriy gidroksid eritmasidan o'tkazildi hosil bo'lgan eritmada nordon tuz massasi o'rta tuz massasidan 16.4 oltiyu ko'p sarflangan ishqor eritmasining foiz konsentratsiyasini hisoblang birinchi bo'lib vodorod sulfidni, demak kislorod ishtirokida yoqamiz natijada so 2 hosil bo'ladi va suv hosil bo'ladi So, suv hosil bo'ladi demak ushbu reaksiyai reaksiyada o'n uchu qirq to'rt litr vodorod sulfid ishtirok etyapti yigirma ikki to'rt litrga bo'lsam nol olti mol kelib chiqadi nol olti mol vodorod sulfid bir mol vodorod sulfid ishtirok etganda reaksiyada bir mol e so ikki hosil bo'ladi nol olti mol vodorod sulfiddan esa nol olti molla soy e ikki hosil bo'ladi demak nol olti molli so ikki demak natriy gidrosulfid va natriy sulfid tuzlarini hosil qilgan natriy gidrosulfid va natriy sulfid tuzlarini hosil qilgan ushbu tuzlarni yani endi bularni ikkalasini mol yig'indisi nol olti bo'lishi kerak chunki oltingugurt buni ichia nol olti mol bular ikkalasini tarkibida ham shu oltin gugurt o'tadi baribir maksimum nol olti mol bo'lavoladi ikkalasi yig'indisi mollar x mol gidrosulfid bor aytaylik yrk mol sulfid bor nordon tuz massasi o'rta tuz massasidan o'n oltiyu to'rt grammga ko'p nordon tuz massasi bu yigirma to'rt plyus demak sakson bir yuz to'rt x nordon tuz massasi bundan ayirsam qirq olti plyus sakson bir yuz yigirma olti yigrik barobar o'n oltiyu to'rt x plus Y barobar nol olti demak pastdagi tenglamani ko'paytiraman bir yuz 104 bir yuz to'rtga va ikslarni bir biridan ayiraman 104 X to'rt ixs bilan bir yuz to'rt ksni ayirsam nol chiqadi bir yuz yigirma oltidan ayirsam bir yuz demak ikki yuz qoladi demak minus ikki yuz qoladi 104 ni ko'paytirsam 0.6 ga. demak oltmish ikki kelib chiqadi o'n oltiga to'rtdan ayirsam minus qirq kelib chiqadi demak y barobar minus qirq bo'lingan minus ikki demak 0.2 kelib chiqadi y. bu agar nol butun ikki bo'ladigan bo'lsa nol butun to'rt bo'ladi x nol ni 2 ikkiga ko'paytirsam natriy nol to'rt bo'ladi buni ichida ham natriy nol to'rt bor umumiy natriy nol sakkiz bo'ldi nol sakkiz natriy nol sakkiz nol natriy gidroksidni ichidan kelishi kerak demak mana bu yerdagi nol ikki natriyni ikkiga ko'paytirdim nol to'rt bo'ldi man bu ikkiga va nol to'rt natriy bu yerda o'zi bitta natriy bor nol to'rt bo'ldi ikkalasini ichida 0,4 to'rtga nol to'rt natriy bo'ldi natriy gidroksidni moli 0,8 bo'lishi kerak massasi 40 ko'paytirilgan 0,8 sakkiz barobar o'ttiz ikki bo'lishi kerak endi 32 gram ikki gramm agar noma'lum foiz foizni bilmaymiz 200 yuz gramm 100 yuz foiz ikki yuz gram yiritma yuz foiz demak bu yerda 16 foiz kelib chiqadi C variant